Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzumiz propolis sindirmasining o'ziga xosligi haqida. Propolis asalari yelimi hisoblanadi. Xalq tabobatida propolis turli kasalliklarni davolashda qo'llaniladi. U antibakterial, dezinfeksiyalovchi, immunomodulyator kabi sifatlarga ega. Quyidagi propolisda darmondori, ya'ni tindirmalar tayyorlash usuliga o'tamiz. Propolis va asalli muolaja. Propolis asal bilan birga iste'mol qilinsa, shifobaxshlik xususiyati yanada ortadi. Uni quyidagicha tayyorlash mumkin. Propolis qattiq mahsulot bo'lgani uchun avvaliga maydalab, so'ngra suv hammomida eritib olish darkor. O'rta olovda eritilayotgan propolisga sekin-asta asal qo'shiladi. Mahsulotlar nisbati 2 hissa asalga 1 hissa propolis nisbatida bo'lishi kerak. Darmondorini 60 darajali olovda 20 daqiqa qaynatamiz. Olovni baland bo'lmasligiga e'tibor bering. Aks holda asal hamda propolisning shifobaxshlik xususiyatlari saqlanib qolmaydi. Darmondori tayyor bo'lgach, uni 1 choy qoshig'i qaynatib sovutilgan suv, choy yoki sut bilan qabul qilinadi. Davolanish muddati 2 oy. Propolisli asal immunitetni mustahkamlab, turli infeksion kasalliklarga chalinish xavfini pasaytiradi. Allergik xastaliklarga moyil insonlar propolis va asal iste'molida albatta shifokor bilan maslahatlashishlari shart.